Assalomu alaykum hammaga, charchamasdan. Qo'ng'ichi ozgina yaralanib qoldi. Hali hammasi, hozir buni sababini tushuntiraman. Alhamdulillah, katta zarar yetmadi. Ozgina vakuumda to'g'rilab, nomiga краска to'ldirib, buni almashtirib olsa bo'ldi. Buni sababi katta tezlik emas. Buni sababi men yaxshigina bilaman, sizlarga aytaman hozir. Kecha yomg'ir yoqqanda ko'p avariyalar ko'payib ketgani hisobiga men ukalarimga hammasiga telefon qilib, sekin yurlaring, 30-40 tezlikda yurlaring, hech narsa bo'lmaydi deganim. Mani aybim inshaalloh demaganim. Man bu yerda 30, 40, 50 tezlikda urilganim yo'q, 20 tezlikda urildim-da. O'shanga har bitta gapinglarda inshaalloh desanglar, bo'lsa hech narsa bo'lmaydi. O'shanga har bitta gapinglarga hushyor bo'linglar. Man shu yerda adashganimni сразу bildim. Xudo xohlasa, akamizga, Hasan akamga tashlab ketyapman. Xudo xohlasa, akam Bir kunda qilib beraman deyaptilar, inshaalloh. Hech kimga bunaqa xizmatlar kerak bo'lmasin, kerak bo'lsa akam aloqadalar. Borib ko'ramiz, xudo xohlasa, tayyor bo'lgandan keyin natijasini. Mana, alhamdulillah, boriga shukur. Главный si o'zimiz uchun bildik. Shunaqa gaplar. Biza mashinani qaranglar, идеальный qilib berdilar akam. Umuman mana без краска chiqarib, o'zlari vakuum qilib, bitta aytgan kichkinagina singan joyini to'ldirib qo'yibdilar. Xudo xohlasa, идеальный, mana зазор lari hammasi joyida. 8 soatdan 7 soatda bo'ldi. 7 soat, 8 soat atrofida bo'ldi. Mashinani qaranglar, без краска четко qilib berdilar. Bamperlarni o'zlari olib keltirib, man просто mashina tashladim, hech qanaqa ovoragarchilik bo'lmadi, qilib berdilar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, полировка, keramika, мятина, avtovakuum, мятина xizmatlari kerak bo'lsa, akamga murojaat qilinglar. Mana Ishlarni ko'ryapsizlar, идеальный darajada, даже nomerlarini ham to'g'rilab, четко qilib qo'yibdilar. Akamga murojaat qilaverasizlar. Kelaverasizlar, xizmatlar bor. Akam baraka topsinlar, iloyim. Qaranglar. O'shanga har bitta gapirayotgan gapinglarda hushyor bo'linglar. Inshaalloh deylar, xudo xohlasa hammasi joyida bo'ladi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, akam belgilab qo'yaman, ishlari gul. Mana qaranglar, mashina ideal bo'ldi. Xudo xohlasa, yana 717 xizmatda. Charchamanglar.